Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Asrarul uzama, ulularının sırları namlagen nabatta gidersimiz. Keçe, müfassırlarının imamı, tafsir ilminin bilimdanı, imamı Tabari rahmetullahi aleyhi hakkında ders başlayan edik. Bugün inşallah devam edeceğiz. Bu ulug' insonlarning hayotiga diqqat bilan nazar soladigan bo'lsak, nimani ko'ramiz? Ularning hammasi umrini avvalida ilm oldi, o'zlarida ilmni jamladi. Keyin mana shu bir ma'lum bir hayotidagi bir muddat kelganidan keyin shu ilmni odamlarga tarqatdi. Demak, 20-30 yoshargacha ilm talabida bo'linadi. Shundan keyin o'zida to'plagan, jamlagan ilmni ummatga berishlik kerak bo'ladi. Imom Tabari ham bundan mustasno bo'lmadi. Mana shu umrini avvalida özünü yurtta, Tabristan'da, Fars yerlerinde, keyin Irak'da, Şam'da, Mısır'da ilim örgendi. Ve bana şu ilimlerde özde cemlegenden keyin Bağdat'a geldi. Vafat etkinliğe, 310. Hicri yılı geçe adamlara talim verdi. Demek, uluğuluk yeteyle uçuşu sebeplerden bittesi iktidar, kabiliyet, talent. Ondan ki engisi unge bugün raaya. Ondan ki bir has terbiye. Malum bir vakit geçe ilim toplaştık. Ve ahirede mana şu toplagan narsasini taqdim qilishlik. İmam-ı Tabari İslami ilimlerinin ensiklopediyasiga aylangan edi. Shuning uchun u kishining ta'lifotlari, yozgan kitoblari juda ham katta bo'ldi. U kishini yana bir boshqalardan ajratib turadigan, o'ziga xos bo'lgan sifatlaridan aytmoqchi bo'lgan narsasini chiroyli tartibga keltira olar edi. Ba'zida bo'ladi, bir soat bir narsani o'qiysan, bir soat bir narsani eshitasan, hali gapni gapirgan odam yoki kitobni yozgan odam nima demoqchi bo'lganligini tushunmaysan. Albatta, aytayotgan so'zini, yozayotgan narsasini tartibga keltirib, aytmoqchi bo'lgan narsasini shunday bir chiroyli shaklga tartibga olib kelib qo'yishlik, bu mana shu kishini ulug'ligiga dalolat qiladi va bunday kishidan biror bir narsani o'rganishlik ham oson bo'ladi. U kishining kitoblari. Tafsirut Tabari. Bu kitob Ümmet-i İslamiye'nin Kur'an tafsirlerinin içindeki en müteber, en asosiy kitablardan hisoblanadi. İmam-ı Tabari 86 yıl ömür gördü. Ve bana şu uzak ömür devamında buradalar şecaatı sönmedi, gayreti pasaymadı. Bana şu 86'ya kirgüçe kitap okudu, okuttu ve kitapları yazdı. Biz de 60'ya kirgüçe işleyimiz, keyin bu oldu. Hiç neyse bilendirmemiz yok, işimiz yok. Yok ki ona kalmaz. İlimde zorlayan şundaki 60 kekirgendeyim, 70 kekirgendeyim, yarım kilolik kitap götürü alıysan. Doğru mu? Akıl pişken sarı, hayatı tecrübe köpeğen sarı, bana şu ilimi, adamlara yetkizişlik, ondan bir kurasanı çıkarıştık, yaşları yakarıyanda köprü buladı karılarda. Karı bilgende para bulmaz dedi. Yani bu karı, yani ilimli karı buladı yan olsa, tınmasından kitap okuyordu yan olsa, bu kanaka zor karı buladı. O kişinin kitaplarından Tahzib al-Asar, hadis ilmiga oid bu kitobida Imom Tabari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisiga taalluqli bo'lgan hamma narsani jamlamoqchi bo'ldi, lekin u kishini umri yetmadi. Bu kitobini nihoyasiga yetishlikdan avval vafot etib ketdi. Demak, birodarlar, Imom Tabari tarix ilmida peshvo, lug'at ilmida peshvo, hadis ilmida peshvo, tafsir ilmida, qiroatda musulmon ulamolarining peshvosi bo'lgan. Aytayapmiz, ensiklopediya bo'lgan deb. Bu yerda aytilayotgan ilmlardan bittasi hozirgi kunda bitta odamni qo'lida bo'lsa, bu odam juda ham ulug' odam bo'ladi. Lekin bular bitta o'zida mana shuncha bir ilmni jamlashgan. Mana shuncha ilm egasi bo'lgan, lekin ko'proq ko'zga ko'ringan ilmi bu tafsir bilan tarix ilmi edi. Imom Tabariyni harakatiga, mehnatiga va kitoblariga Alloh taolo qabuliyatni yozgan edi. Qarang, o'tganiga qancha yuz yillar o'tgan bo'lsa ham, hali-hali odamlarning qo'lida bu kitoblari. Hali-hali odamlarning tilida u kishining ismi. Bu Alloh yaxshi ko'rgan bandasiga bergan beradigan narsa, qabuliyat. Odamlarning qalbiga yo'l ochiladi. Kamdan-kam odamlar mana shunday bir martabaga erishadi. Mana Imom Tabari davrida Imom Tabariga o'xshab kitob yozgan olimlar ham bo'lgan. Lekin nimaga ularning hammasining kitoblari qo'lma-qo'l bo'lib asrdan-asrga o'tib kelmadi? Hozir aytganimizdek, Alloh qabuliyatni yozgan odamlarda bo'ladi bunday narsa. İbn Huzeyme aytadi. Bu sama ostida Tabari'den göre bilimliroq kishini bilmayman. Özü muhaddis olimlardan İbn Huzeyme bilasizlar. İmom Zahabi aytadi.
Abu Ja'far at-Tabari ulug'larining biri. Ulug' tasnifotlar egasi. Ishonchli, sodiq, hofiz va tafsir ilmida bosh edi. Fiqh, ijmoda va ixtilofda imom edi. Tarixda alloma, lug'at va qiroatda olim edi. Bu guvohlik birodarlar hozirgi 10 ta diplomdan yaxshi guvohlik. Çünkü bu guvohlikni berayotgan kişiler ümmetinin en ko'zga ko'ringan olimlari. Ularning bittasini guvohligi o'zi 10 ta diplomni o'rniga o'tadi. İmam-ı Tabari'nin kitablarından Camiul Bayan fi ta'vili ayatil Kur'an tafsir kitabı. Bu kitap köprak tafsiri Tabari namı bilan mashhur bo'lgan. Birodarlar, bu tafsir tafsir ilmidagi en peshvo kitap hisoblanadi. Tafsir ilmini o'rgangan ki adam bor, İmam-ı Tabari'nin tafsirini okumasından ilacı yok. Sahih Buhari'ga, Sahih Muslim'ga qanday muhtojmiz hadis ilmida? Tafsir ilmida İmam-ı Tabari'ye mana shunday muhtoj bo'linadi. Juda ko'p marta bu kitob chop etilgan, ilm bilan shug'ullangan odam borki, albatta uyda bu kishining mana shu İmam-ı Tabari'ning tafsiri turadi. U kishining yana bir kitobi Tarixul Umam wal Muluk. Bu kitobi mana Tarixut Tabari nomi bilan mashhur bo'lgan. Ya'ni hozir aytganimizdek, tarix bilan shug'ullangan odam ham bu kitobdan o'zini behojat bilmaydi. Mana shu ikkita kitobi Tafsirut Tabari va Tarixut Tabari tafsir va tarix ilmidagi musulmonlarning eng suyangan, ishongan marjiyalaridan, manbalardan hatto hozirgi kunimizgacha. Vazir Abbos ibn Hasan Imom Tabariga kishi yuborib bir iltimos qildi. Menga men fiqhni bilishim kerak bo'lgan bir munosib kitob yozib bersiz, muxtasar bo'lsa. Chunki birodarlar, xulosasi muxtasari qulay bo'ladi o'rganishlik. Tom-tom kitobni o'qigandan ko'ra. Shunda Imom Tabari shu kishiga Al-Hafif nomli kitob yozib berdi. Fiqh ilmidagi katta ulkan ma'lumotlarni kichkinagina kitobchaga qisqa muddatda jamlab berdi. Albatta bu kishining ilmiga dalolat qiladi. Albatta Imom Tabariyning bundan boshqa ham ko'p kitoblari bor edi. Hammasini aytib o'tirsak vaqtimiz ko'p ketadi. Hozir Xatib al-Bag'dodiyning bir so'zini keltiraman, diqqat qilib turinglar. Xatib al-Bag'dodiy aytadi: Muhammad ibn Jarir at-Tabari 40 yil mobaynida har kuni 40 varaqdan yozgan. 40 yil mobaynida har kuni 40 varaqdan bir yozuvni ilm ma'rifatda yozgan. Nechchi varaq bo'ladi deb o'ylaysizlar? Salkam 600 ming. Salkam 600 ming. 584 ming varaq bo'lar ekan. Men hisoblab chiqdim, agar 400 varaqli kitob deb qaraladigan bo'lsa, 1460 ta kitob bo'lar ekan. Bir yilda 10 ta kitob o'qigan odam qo'l ko'tarib qo'ysin deyman. Yo'q. 2 yilda 10 ta kitob o'qigan odam qo'l ko'tarsin deyman. Yana yo'q. Qaraylar, biz kimlarni haqida suhbat qilyapmiz? Mana bizga ibrat bo'lgan kimsalar. Bu kishi hali o'qib o'rgangandan tashqari 30 yoshini uyog'idan yozishni boshlagan desiz, 1460 ta kitob yozgan bo'lyapti. Endi ular ham hum rijal va nahnu rijal, ular ham erkak kishi bo'lganmiz, ham erkak kishimiz. Ular ham ilmli bo'lgan. Biz ham ilmimiz degan paytda mana shu narsalarni bir ko'z oldimizga keltiraylik. İlim, ulardagi ham ilm, bizdagi ham ilm degan narsamizni faqat so'zingizga o'xshayapti ilm degani. Demek 40 yil mobaynida her kuni 40 varaqdan yozgan ekan. Subhanalloh. Yana u kishining mana shuncha fazilatiga shogirdlarni ham qo'shib qo'ying. Qobiliyatli, iqtidorli talabalar. Ular Imom-i Tabariydan uzoq yillar dars olishdi, ustozidan nimani eshitsa, o'tirib yozib o'tirishdi. Demek ulug'ligini sabablaridan bo'lgan narsalar: iqtidor, talant, zakovat, rioya, umrni taqsim qilish, talabalar. Mana shularda hammasi Imom-i Tabariyning shaxsiyatida jamlaganlar. Mana Laysibni Sa'dni o'qidik. Ulug' olim bo'lgan ekan, ulug' faqih bo'lgan ekan Abu Hanifalardaqa, lekin shogirdi bo'lmagan ekan. Shuning uchun u kishining ilmi davom etmadi, o'zining zamonasida to'xtadi. Ammo Imom-i Tabariyda mana shu ulug'likning sabablarining hammasi bor. Imom-i Tabariyning zakovati. U kishi bir kechada bitta ilmni o'rganib chiqdi. O'zi haqida aytadi, ya'ni she'r vazinlardan bo'lgan aruzni, aruz vaznini. Misrga kelganimda Misr ahlini ilmli kishilari hammasi kelib men bilan uchrashdi. Hammasi o'zi bilgan ilmda meni imtihon qilib ko'rdi. Shularning qatorida bir kishi keldi-da aruz haqida so'radi, she'rni vazni haqida.
bu narsaga e'tibor bermagan ekanman, vaqtim bo'lmagan ekan, u kishiga ertaga javob aytaman sizga dedim deydi. Bir kechada bir ilmni o'rganib olish o'ylab ko'ring. Shu kecha Halil ibn Ahmadni Aruz haqidagi kitobini do'stimdan so'radim, olib kelib berdi. Kechasi bilan o'qib chiqdim. Kechasi bilan uxlamadim, tunni shu kitobni o'tkizdim. Bir kechada shu ilmni o'rganib chiqdi. O'zi haqida aytadi. Aruz degan narsadan xabarim yo'q edi. Kechqurun tong yotganda aruzi bo'lib uyg'ondim dedi. Ya'ni aruzi bo'lib odamlarga ro'baro bo'ldim dedi. Bir kechada bitta ilmni birodarlar o'rganib chiqishlik. Albatta bu Imom Tabariyni g'ayra oddiy zakovati, aqli fahmi borligiga dalolat qiladi. Bir kechada Alloh taolo bu kishiga mana shunday bir g'ayra oddiy zakovatni bergan edi. Iqtidorni bergan edi, qobiliyatni. Birodarlar, odam bolasi borki, unda qandaydir iqtidor, qobiliyat bor. Talant bizga tilda. Faqat u iqtidorini, talantini kashf qiladi kimdir? Kashf qilib yaxshi tomonga burib qoladi. Kimdir unasa bilan ish olmaydi, ko'milib qolib ketadi shu iqtidori fosh bo'lmaydi. Bu kishilar iqtidorini bilgan va kerakli tomonga bura olgan. Abu Ja'far at-Tabariy aytadi o'zi haqida, mana Imom Tabariy aytadi. Abu Kurayb'ning eshigi oldida ahli hadislar bilan birga keldim. Bu Abu Kurayb ahli hadis bo'lgan olimlardan edi. Juda ham tabiati injiq, ko'p ham odam suyib olmaydigan, hammani o'zining majlisiga kirgiza olmaydigan, ko'p ham mana bizni tilda odam suymaydigan odam bo'ladi. Lekin olim, subhanalloh, tabiat ekanda. Tabiat ekan bir olim shunaqa bo'lar ekan. Bir xilgi olim bir ochiq, odamlar bilan muomalasi oson, yengil bo'lar. Bir xilgisi lekin fitrat, bu tabiat. Ya'ni bu kishidan ilm olish uchun birodarlar, talabalar ayrim o'lida kimidir o'rtaga qo'yishiga to'g'ri kelardi. Xolamasida. Shunaqa bo'ladi olimlar bilan muomala qilish. Imom Zarnojiyda Ta'limul Mutalimada aytadi, men aytaman shuni. U olim xolamaganda savol bermaysan deydi. Charchab turgan bo'lsa osilib olmaysan deydi. Etagiga osilmaysan, xolos yalanasan degani. Yalanib turishar edi. U kishi kichkina bir derazadan qarab turib, mendan yozib olgan narsalaringlar bor. Ko'p narsani yozib olgansizlar. Yodladinglarmi? Dedi. Talabalar bir-biriga qarab qolishdi. Shunda Imom Tabariyga qarab turib, siz yozdingizmi? Deyishdi. Ha, dedim, yozdim dedi. Yodladingizmi? Ha, yodladim. Mana odam yodlabdi, shu odamdan so'rang deyishdi. Derazadan turib Abu Kurayb so'radi. Nimani yodlading dedi. Endi 3-4 ta hadisni aytib bersa bo'ladi. Nimani yodlading dedi? Falon kuni falon narsani aytdingiz, yozdik. Falon kuni falon narsani aytdingiz, yozdik. Yodlagan narsasini emas, qaysi kuni nimani aytganigacha, nimani yozilganigacha aytib berdi. Yana bir qancha savollar so'radi, hammasiga javob berdi. Shunda Abu Kurayb, "Mash odam kirsin, qolgani kirishma" dedi. Yana shunday bir qaysar yoki bo'lmasam fe'li torroq olim ham Imom Tabariyni fazilatini, makonatini, qadrini bildi. Imom Tabariyni mana shunday bir martabaga yetishiga sabablardan yana bittasi u kishi o'zini vaqtini tartiblab qo'ygan edi. Biz bilasizlarmi birodarlar, vaqtimizda baraka yo'q. Hech narsaga ulgumayapmiz. Hunarimizga ham ulgumayapmiz, bozorimizga ham ulgumayapmiz, ilm o'qigani ham ulgumayapmiz, sog'ligimizga diqqat qilgani ham ulgumayapmiz. Bola chaqa bilan o'tirib, bola chaqaga tarbiya bergani ham oilaga ulgumayapmiz. Akalar, o'sha 24 soat, o'sha 24 soat. Imom Tabariy davridagi 24 soat hozir ham o'sha. Faqat bizda tartib yo'q. Tartibimiz yo'q. Albatta, vaqtini tartiblay bilishlik talabi ilmga ham muhim narsa, olimga ham. Bu kishi o'zini kunini chiroyli suratda tartibga keltirib bo'lib qo'ygan edi. Dars beradigan vaqti, bomdoddan keyin yozadigan vaqti, peshindan avvalgi qaylola vaqti, peshinni o'qigandan keyin asrgacha dars vaqti, asrni o'qiganidan keyin shomgacha talab ilmlarga Qur'ondan ilm beradi. Shomdan keyin xuftongacha masjidda fiqhdan dars beradi, fuqaholar bilan suhbatlashadi, xuftondan keyin uyiga ketadi, hech kimni qabul qilmaydi. Nima uchun? Bezovta qilishmasligi uchun. Nimadan? Yana kitob yozishdan. Haqiqatan bu odamlarga Alloh taolo bir barakotdan bergan ekan, sabr toqatdan bergan ekan birodarlar. Yana shularga qo'shimcha har kuni qiladigan zikri duolari bor, ma'lum virt nimalari bor, Qur'onlari bor. Ibn Kamil aytadi, o'zi uchun
dini uchun va haloyiqning foydasi uchun o'zining kunini chiroyli taqsim qilgan edi. Og'ani semirib ketdi, sal bir yugursiz bo'lib domla vaqt olmayapti-da deydi. Agar vaqtni bo'lishini kutsang, vaqt hech qachon senda bo'lmaydi. O'g'il qanday bo'lgan bo'lsang. Akalar tartibga keltirsa juda ko'p narsaga ulg'aymiz. İmom Tabariyning axloqi. U kishini go'zal axloqi odamlarga u kishini mahbub qilgan edi. Olimlarga ham, talib ilmlarga ham. Uning shogirdlaridan biri aytadi. Abu Ja'farning qalbi ham, zohiri ham chiroyli edi. Ham suhbatlariga chiroyli muomalalik edi. Ularning hol-ahvolini so'rab surishtirib turadigan inson edi. U kishi islomiy odobni o'zida jamlagan edi. Yurishida, turishida, yeyishida, ichishida, o'tirishida, uxlashida. Hatto u kishi o'zi bilan husumatlashib turgan kishilarga nisbatan ham chiroyli muomala qilar edi. Mana Davud ibn Ali az-Zohiriy, Zohiriylardan. Bir majlisda İmom Tabariy bilan bahs qilib qoldi. Munozara ikki tomon endi o'zini fikrini aytib, o'rtada bir bahs bor. Fikrlar har xil. Shunda Davud Zohiriyni shogirdlaridan biri turdida İmom Tabariyga qo'pol gapirib yubordi. İmom Tabariy indamada turib chiqib ketdi. Bordi uyga, bir necha kundan keyin kitobni oldi, qo'liga qalamni oldida, mana shu Davud Zohiriyga raddiya qilib bir kitob yozdi. 100 varaq narsani yozdi. Shu kitobini yozib tugatib bo'lganidan keyin Davud Zohiriyni vafot etganligini xabari keldi. O'tib ketdi endi hali odam. Mo meni raddiyam deb aqib chiqib o'qitsa odamlarga 100 varaq narsani yozgan, mehnat qilgan. Davud Zohiriyni o'lganligini xabarni eshitgandan keyin haligi narsani 100 varaqni yirtib tashladi. Keyin mana shu Davud Zohiriyni uyiga borib, uni farzandlarini oldida, ahlini oldida Davud Zohiriyni chiroyli so'zlar bilan maqtab, ularga taskin berdi qalbiga. Hatto ma'lumki Davud Zohiriyni o'g'li Muhammad ibn Davud otasidan keyin İmom Tabariyga bir ta'na malomatlarni qilmoqchi bo'lib turgan odam edi. Ammo otasiga qilgan bo'yicha chiroyli muomaladan keyin bu kishi ham ta'na malomatini qo'ydi. Ko'ring, husumatchisi bilan İmom Tabariyni bo'lakan xulqi muomalasini. Endi mana shunday bir go'zal axloqqa zohidlikni, omonatdorlikni, iffatni, sidqni, niyatni qo'shib qo'ying. İmom Tabariy haromdan juda qattiq parhez qilardi. Shubhali o'rinlardan uzoq edi. Dunyoni hoy-havasga berilmagan edi. Tirishlik nima bilan edi? Otasidan qolgan yer bor edi. Shu yerdan keladigan daromad bilan tirishligini o'tkazar edi. Hayotdagi ozgina narsa bilan kifoyalanardi. Hoy-havasga berilmagan edi. Podshohlardan, amirlardan, hokimlardan keladigan hadiyalarni, atoyotlarni qabul qilmas edi. İmom Suyuti o'zini Tabaqatul Mufassirinda shunday deydi. İmom Abu Ja'far At-Tabariy mufassirlarning mutloq boshlig'i. İmomlarning biri. Uning asridagi biron kishi u jamlagan ilmlarini o'zida jamlay olmadi. Allohning kitobining hofizi, ma'nolarining bilimdoni, Qur'on ahkomlarining faqihi, sunnat va uning yo'llarini, sahihini, saqimini, nosihini, mansuhini olimi, sahobalar va tobiinlar ahvolining bilimdoni, odamlarning tarixi va ularning xabarlarining olimi edi. Bironta ilm qoldimi? İslomiy ilmlardan birontasi qoldimi aytilmasdan? İslomiy ilmlarni deyarli hammasini o'qib o'rgangan olim odam edi. Fenomen biz tilda aytganda. İmom Navoiy aytadi, İmom Tabariyda hech kim tasnif qila olmaganligiga ummat ijmo qilgan. Ya'ni butun ummati islomiyya İmom Tabariyda hech kim kitob yoza olmagan deb ittifoq qilgan. Mana birodarlar, berilgan baho. Xatib al-Bag'dodiy aytadi, İmom Tabariy ulamolarning peshvolaridan biri edi. Uning so'zi bilan hukm qilinar, fazli va ma'rifati sababli uning ra'yiga qaytilar edi. İmom Tabariy musulmon ulamolar orasida hamma uchun ibrat bo'lgan g'ayrioddiy inson edi. U kishi o'zining shaxsiyatida barcha yaxshi sifatlarni jamladi. Alloh azza va jalla siz bilan bizga mana shu kishilarning hayotini o'qib eshitdik, ibrat olishni tavfiqini bersin. Duo qilaylik, bolalarimizdan, nabiralarimizdan mana shunday bir ulug' insonlar yetishib chiqsin. Albatta bu narsa bizning qo'limizdan keladi. Sababini qilamiz, Allohga duo qilib so'raymiz. İnşallah mana shunday insonlar yetishib chiqadi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum.